Stres ve depresiya. Bunun qanday farqi bor? Bugünkü video dersimizde biz shu haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Biz yana stres mavzusiga qaytayapmiz. Uzoq muddatli yoki kuchli stresslar insonni depressiya holatiga olib keladi. Ya'ni stres depressiv holat stresdan keyin bo'ladi. Bu jarayon davom etaversa, insonni nevroz holatiga olib keladi. Butun jahon psixologlari tadqiqotlariga ko'ra, ayollar erkaklarga qaraganda 2 baravar ko'proq depressiv holatlarga tushadi. Stresdan qanday qutulish mumkin? Siz bugungi darsimizda mana shu savollarga javob olishingiz mumkin. Men hozir sizga stresdan qutulish uchun 10 ta o'z tavsiyamni berib o'tmoqchiman. Boshladik. Birinchi tavsiyam. Asabiylashganingizda yoki jahlingiz chiqqanida sizda adrenalin ishlab chiqarila boshlaydi. Siz aynan o'sha kuchni, o'sha adrenalinni mushaklaringizga bering va bu holat bilan neyronlaringizni va miyadagi ma'lum bir hujayralarni saqlab qolgan bo'lasiz. Misol uchun, siz ma'lum bir sport turi bilan shug'ullaning yoki uy yumushlari bilan shug'ullaning. Bor kuchingizni, g'azabingizni mushaklarga ma'lum bir ish jarayoniga bering. Bowling o'ynang yoki boks qopini uring. Ikkinchi tavsiyam, relax time qilib turing. Siz tinch va qulay holatda biron bir klassik musiqani eshitishingiz kerak. Uchinchi tavsiyam, ko'proq toza havoda sayr qiling. Buning uchun siz stressga tushishingiz kerak emas. Stressni oldini olish uchun ham inson ko'proq sayr qilib turishi kerak. Va yugurish. Yugurib turing. Stressga tushganingizda yugurish sizga juda ham katta samara beradi. Buni albatta amaliyotda sinab ko'rish lozim. Shundagina samarasini o'zingiz ko'rasiz. Sog'lom bo'laman desang yugur, chiroyli bo'laman desang yugur, uzoq umr ko'raman desang yugur. 4-chisi. Agarda sizda kuchli yoki davomli stress bo'ladigan bo'lsa, keling kundalik hayotdagi vaqt reglamentlaringizni ozgina o'zgartiramiz. Siz har kungi uyg'onish davridan ertaroq uyg'oning. Kamida 10 daqiqa, 20 daqiqa yoki 30 daqiqa. Ertaroq nonushta qiling, ertaroq yumushlaringizni bajaring, ertaroq ishga tayyorlaning, ertaroq hujjatlaringizni tayyorlang. Va bu jarayon sizga albatta foydali bo'ladi. 5-chisi, tartibli bo'ling. Xonangizni, jihozlaringizni, o'z buyumlaringizni tartibli saqlang. Bilasizmi, tartibsizlik miyaga nojo'ya ta'sir o'tkazadi. 6-chisi, negativ, noliydigan, dangasa va loqayt insonlardan uzoqroq turing. 7-chisi, bir sutkada 7-8 soat uxlang. Bu jismoniy stress fazasini oldini oladi. Keyingisi, agar sizdagi stress ijtimoiy muammo bilan bog'liq bo'lsa, unda yaqinlaringizdan yordam so'rang. Bunday holatda hech qachon yolg'iz qolish kerak emas. 9-chisi, o'zingizga yaxshi munosabatda bo'ling. O'z ichki ovozingizni tinglang. Imkoniyatlaringizni, qobiliyatlaringizni izlab toping, rivojlantiring. 10-chi tavsiyam. Bu ko'z yoshi. Ha, noto'g'ri eshitmadingiz, ko'z yosh. Tibbiyot xodimlari, psixoterapevtlar, psixologlar bir oyda bir marotaba yig'lashni normal holat deb hisoblashadi. Professor Obidov fikriga ko'ra, ko'z yosh stressdan qutulishning eng bezarar va qulay usuli hisoblanadi. Balki shuning uchun ham ayollar erkaklardan ko'ra nisbatan uzoq umr ko'rishlari mumkin. Chunki ayollar ko'p yig'lashadi. Hurmatli tinglovchilar, bugungi darsda sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim va tavsiyalarim shulardan iborat edi. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyalarda yozib qoldirishingiz mumkin. Unutmang, sizning fikringiz biz uchun juda ham muhim. Xayr, salomat bo'ling.